Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2022 yili 7 ayning 29 kuni juma. Men Amerikaniki Los Angeles shahrida yashaydigan Erkin Sadiq. 2 haftada chiqadigan videoga chiqishim. Bugun bir qism muhim uchurlar bor, yetkazib qo'ymoqchi bo'lgan. Burunqidek oldi bilan xalqaro Xitoyniki ahvollar to'liq so'zlab, undan keyin o'zimizning ishiga kelmoqchi. Bu yaqinki eng cho'ng xabar tunugungi xabar bo'ldi. Amerikaniki prezidenti Biden Xi Jinping degan jallod bilan telefonda 2 soat 17 minut ko'rishdi tunugun. Bu Bidenniki Xitoy bilan 6-cı qitim ko'rishishi bevosita va video orqali degandek. Bu qitimki ko'rishda Biden Xitoyga hech qanday ishni va'da qilmadi. Bo'libmi shu Nansiniki Tayvanga berishi Xi to'g'riliq masalanga asosida hech qanday bir narsa va'da qilmadi. Ashta bu boshqa Xitoylarniki burunqidek mashaq ko'rishdan keyin nihoyat ko'ranglab har xil medialarda so'zlarni taqdirlagan ishlari bu qatam unchalar bo'lmaydi. Amerikaga ozroq tahdid soldi, men to'liq to'xtalman. Andikin bu qatam ko'rishda Biden'niki degan bir gapi Amerikaniki Tayvanga qaratgan siyosatda hech qanday o'zgarish yo'q degan gapni debdi. Bu yerda Amerikaniki Tayvanga qaratgan siyosatdan durg'un qaror yoki hujjatlarni, qonundagi narsalarni o'z ichiga oladi. Uning ichidagi eng ko'zga ko'rinarli birisi Amerikaniki Tayvan munosabat qonuni degan bir qonuni bor. Buningdimi Amerikaniki Tayvanga xosiyatlardan yordamda bo'lganligi ko'rsatilgan. Ondan keyin Amerikaniki Tayvan Xitoyga degan gapini ichidagi Tayvan qaratgan eng kuchli maydoni Amerika Tayvan va Xitoydan iborat ikki tarafniki hech qanday bir tarafining Tayvanniki hozirgi holatini o'zgartishiga yo'l qo'ymaydi degan maydondan iborat. Mustaqil maydoni bor. Andi Xitoylar davomli mustaqil kurashib qolsa, bir qism o'ziga foydali gaplarni tepib yoki o'zi to'qib, Xitoyning ichida har xil medialarda tashqarilarni olib bordi. Bu qatim to'g'riliq bilan taqatgan bir gapi Biden Tayvanniki mustaqil bo'lishini qo'llamaydiganligiga va'da berdi degandek gap bo'pti. Amaliyotda Biden'niki undaq degandan demaganligi cho'nroq ehtimolga ega. Albatta men degandek Amerikaniki bu jihatdagi siyosatda hech qanday o'zgarish yo'q. Bu qatim shu. Bu to'g'riliq Amerikaniki bir alohida boshqacha gap qilganligiga men qat'iy ishonmayman. Ondan keyin Xitoylarniki tashqotida deyilishicha Amerika bilan Xitoy bundaq ikki masalada hamkorlashganligini bildiribdi bu qatimki shu telefon ko'rishishida. Uning birisi muhitni qo'g'dash sohasida. Bilasizlar, bu jihatda hozir Amerika bir qism ishlarni qilyotdi. Bu sohada Xitoyga nihoyat yumshoq qilayotgan yoki xushomat qilayotgan bir soha shu endi. Ikkinchisi salomatlikni qo'g'dash, dunyodagi salomatlik, dunyo xalqining salomatligini qo'g'dash. Bu ishlar asosan tük yo'q ishlar, muhim emas ishlar. Xitoy mushuni takror qilibdi mushtatlarda. Amerika Xitoy hamkorlashganligini bildirdi degan narsani e'lon qilibdi. Lekin bu Xitoylarniki tashqaridan ichida bu qatim Amerikaniki Xitoy qaratgan bojni o'stirish, ondan keyin aql mulkini qo'g'dash va Tayvan masalasi qatorli jihatlarda biz mundaq jihatlarda kelishim tuzdik yoki fikr birligi bo'ldi degan gaplar yo'q qat'iy mumkin Xitoy tashqarida. Endi yana bir cho'ng ish bu haftadagi yana bir cho'ng ish sanam xabarlarda bor. Yaqinda shu Nansiniki Tayvanga borganligi to'g'riliq gap bo'tdi. Bu qatimmi bu to'g'riliq bir gap bo'lgandek emas. Xitoy bu jihat hech qanday narsani
media tashkilotlari demoqdi. Bu qatimki bu kurashishni asosan Bayden o'zi talab qilib qolgan ishkan. Bu kurashish jarayonida asosan Şi jallat bilan Bayden o'zlarining gapini deb hech qanday chek bosmaydigan gaplarni deyishib bir-birisiga ashtaqlab 2 soatni o'tkazibdi. Bu yerda Bayden'niki Şi'li kurashishni istashdagi muhim bir maqsadi nima desanglar, hozir bu ikki davlat o'rtasida kuchli surkilish bor. Shu surkilishning darajasini tuvalatish, yuqori olib o'tmaslik. Bu ishlarniki mustaq o'tir chiqishi hozirgi Amerika hukumatining shunday ishlarni qilib yurishidagi sabab Amerikaniki hozirgi hukumatiningki Xitoyni tushunmaydiganligidan bo'lyotdi. Xitoy hargiz Baydenning bir telefon qilib qo'yishi bilan yoki andamda qilib qo'yishi bilan o'zini tutgan yo'lini o'zgartirgan davlat emas bu. Bu mushi sohaga kelgan chog'da mayli g'arb ellari bo'lsin, mayli Amerika bo'lsin, mayli butun dunyo bo'lsin, Xitoyni asosan tushunmay menyotdi. Bu qatimki mush ko'rishishniki yuz berishimi shundan kelib chiqqan. Andikin Xitoylarniki tashviqotida nihoyatda bir cho'ng tema qilib yozgan narsasi Tayvan masalasida Amerika o't bilan o'ynamasligi kerak degan narsani o'tirib qo'yish bo'pti. Demakchi, agar sen Tayvan masalasida masalan Nancy Pelosi agar Tayvanga borsa biz bunday qilamiz deb Xusijin degan Xitoy tatsivot qiladi necha kun bo'ldi. Masalan, agar Nancy borsa Tayvanga Xitoyniki harbiy aeroplanlari shundan bil uchib berishi mumkin degan gaplarni degan bu. Amaliyotda mushtaq gaplarni deyish orqali Xitoylar o'zini nihoyatda qiyin ahvolga qo'yib mangdi hozir. Nimishqa desanglar, mushtaq populist qilishlar burun necha qatim bo'lgan Tayvan masalasida. Bular qizilsiqdan birinchi sizidi. Amerika onu parvo qilmay qizilsiqni o'tib ketsa, ular qizilsiqniki egizligini tuvaltidi. Darisini tuvaltidi. Ashta qilib, yuzi qilinlik qilib, dab yuzi qilib ketaverdi bular. Bu qatimki ishmi ashta oxirlashdi degan farazlar pek kuchli qandi. Bu Xitoy masalasida hozir qadar Amerika hukumatida ishlagan odamlar ichida Pompeo, sobiq tashqi ishlar ministri Pompeo'niki degan bir donliq gapi bor. U nima desanglar, strength deters bad guys, weakness begets war deydi. Kuchlik bir davlatning kuchligi yomon guylarda inglizcha guys deydi bu yerda. Yomon kishilarni niyatidan yondiradi. Kuchlik. Agar bir davlat kuchlikni namoyon qilsa, eski odamlarniki yomon niyatidan yondiradi. Ojizlik boshqalarni urush qilishga jalb qiladi degan gapi bor. Weakness begets war. Ojizlik urushni keltirib chiqardi degan gapi bor. Shunga agar mush bir haqiqat, mush bir hikmatni mayli Amerika bo'lsin, g'arb ellari bo'lsin yoki dunyo agar tushungan bo'lsa, bu dunyo Xitoyning oldida hozirgi kuniga qolmaydi. Buni tushunmay, davomli bir xil ojizlikni namoyon qilib ketyotdi. Bu haftadagi ikkinchi cho'ng xabar tunugun Amerikaniki NBC degan mediasida e'lon qilishicha, Nancy bugun Tayvanga bordi ekan. Bugun 29-iyul kuni. Bugun bu ishniki natijasi qanday bo'ldi? Hozir qadar men bir xabar ololmadim. Atganda onun qo'polama shu narsani tayyorlab qilib boshqa xabarlarni ko'rgudek bo'lmadim. Ehtimol bu to'g'riliq bugun kechlarda yaxshiroq xabar olishimiz mumkin. Nima Pompeo agar Nancy bo'lsa men bilib borman degan. Bu qatim Nancy bo'lganda o'zi yolg'iz emas, ikki partiyaniki, ikki demokratik partiya bilan Cumhuriyet Partiyaning a'zolari, bir qism vakillarini bilib olmoqchi. Andiki Pompeo men borman billar deb shunday deb ekan. Bu ishlar qanday bo'ldi? Uni bugun tushdan kechlarda bilamiz. Hozir endi shu Nancy'niki berish munosabati bilan Xitoy biroz harbiy jihatdan tahdid saqlamoq uchun Amerika bu jihatga puxta tayyorlik qilib ishlarni boshlab ketdi. Masalan, Amerikaniki Ronald Reagan nomli aeroplan to'shig'ichi parxodi yoki aviamatkasi hozir Tayvan bo'g'izida harakatlanib ishlab beryapti.
bizga yuriyotdi. Bu ishni boshlab bo'ldi. Bu asosan Xitoyniki harbiy tahdidga qarshi qo'llangan bir xil tadbiri. Bu parxod yalğız üzləməz, o bir zərbi biriş hərbi parxod qoşunu varken, bütün bir qoşun billa hərəkət qılıb hazır Tayvan boğazında. Şuna bu Nancy'niki Tayvan'a beriş işi bilan o'tirib chiqqan bir narsa. Endi hozirgi ahvoldan qaragan chaqda Nancy Tayvan'a qat'iy bormasa bo'lmaydigan bir holatga kelib qoldi. Oniki bundoq bo'lishining mana tuvandek sabablari bor. Uni birinchisi yil 11-oyda Amerikada o'tir mezgillik kongress a'zolarining saylimi bo'ladi 11-oyda. Bu saylanda demokratlar asas ko'p sonli egallamdi yoki jumhuriyatchilar ko'p sonli egallamdi kongressda degan narsa belgilandi. Mushtaq bir ahvolda agar Nancy o'zi dastlabda borman deb qo'yib, endi bormayman desa, demokratchilarniki saylovda utishiga intayin og'ir darajada daxl yetkazadi. Shunga bu Nancy chuqur bormasa bo'lmaydigan bir holatga keldi hozir. Ikkinchisi bu qatam abaytaman degandek Nancy'niki Tayvan'a berishiga mayli cumhuriyatchilar bo'lsin yoki demokratchilar bo'lsin, ikki partiyaning vakillari birlikda bormoqchi. Pompeo men borman degan ifodani bildirgan. Agar Nancy men endi bormayman deb qolsa, har ikki partiyani norozi qilib qo'ydi endi. Bo'libmi demokratchilarni qattiq norozi qilib etishi mumkin. Üçüncü sebep, yakındaki Amerika'da ilip berilgan Xitay haqidagi raysinashlarda ko'rsatilishicha, hozir Amerikaliklar Xitay hokimiyatiga intayin o'ch. Mening esimda qilishicha, Amerika fuqarolari ichida Xitoyga o'ch, Xitoyni yaxshi ko'rmaymiz degandek ifoda bildirganlarning soni 80%larga berib yetdi. Agar mushundaq bir vaqtda agar Nancy bormayman desa, Nancy'niki yuzi tushadi. To'rtinchisi abaytaman degandek Amerikaniki harbiy parxod to'shish parxodi hozir Tayvan bo'g'izida harakat qilyotdi. Endi beshinchisi hozirgidek Xitoy nayti vaqirab harbiy jihatdan tahdid silib yurgan vaqtida agar Nancy Pelosi o'ziniki qaroridan yenib olsa, Amerika ojiz, Xitoy kuchli degan bir narsalarni namoyon qilib qo'ydi. Bu Amerikaniki dunyodagi xo'jayinlik yoki eng bir kuchli davlat bo'lish salohiyatiga og'ir darajada ta'sir ko'rsatdi. Ashta bu boshqa hozir endi Nancy bormasa bo'lmaydigan bir yerga berib qoldi. Amaliyotda bu qatim Nancy Pelosi'niki Tayvan'ga berish bormasligi qandaqdir yolg'iz Tayvan masalasi emas. Hozir Tayvan masalasini cho'rdigan holda Hindiston Tinch okean rayonidagi Asiya rayonidagi masalasi o'tirib chiqyotdi. Şunu bu işte yalnız Tayvan bilan tugamaydi hozir. Xitoyniki kengaymichilik siyosati. Ashta bo'lgani uchun bu qatim Nancy Tayvanga berib, Xitoyga o'zini bir ko'rsatib qo'ysa, shu Hindiston Tinch okean rayonidagi o'ziniki hukmronlik o'rnini yana bir qatim namoyon qildi degan gap endi. Ashta bo'lgani uchun bu ish muhim bo'lib qoldi. Endi Qirg'izistonlar Nancy Pelosi to'g'riliq ozroq iznib olsanglar bo'ladi. Bu xonim 1991 yili Beijingga berdi ekan. 6-iyun 4-iyun Xitoy Demokratik harakatidagi 2 yilligini xotirlash munosabati bilan Tiananmenga berib bir cho'ng latga yozilgan xatni ko'tarib shu o'quvchilarni qo'llab Xitoy hukumatiga norozilik bildirdi ekan Tiananmen maydonida. Shuning bilan Xitoy sochlari bo'yini tutib olib bir ikki kun yoki bir necha soatni sulab qo'yibdi ekan. Mana ishlar bor. Shunga bu xonim Xitoyga intayin o'ch bo'libmi shu Xitoyda demokratiyani vujudga keltirish jihatda kuchab ish qilayotgan bir siyosatlarniki birisi. Endi Nancy Pelosi demokratchi, o'zi intayin solchi bu jihatda. Lekin Xitoy masalasi kelgan chog'da uniki tutayotgan maydoni
o cumhuriyetçilerden kalmaydı. Ondan başka Nancy Pelosi Uygurlarını bütün gücü bilen qo'llab kelayotgan bir hanım. Biz için qadrli bir hanım. Eğer qiziqsanglar bu jihatda biraz izlab olsanglar bo'ladi. Endi hozirgi 3-chi cho'ng xabar 2024 yılı Amerika'da yine qaytadan prezident saylash elib beriladi. Muşnunga hazır Cumhuriyetçi Parti'nin nayeti küçük adamdan 4 adam özünü namat qilib ko'rsatdi hozir. Ba'zilari resmi aldı, ba'zilari resmi aldı emas. Lekin hali eni xo'p bo'ldi. Bu 4 adamniki birisi Trump, ikincisi Mike Pence, Trump bilan birga xizmat qilgan muavin prezident. Üçüncüsü Pompeo, Mike Pompeo, sabiq tashqi ishlar ministri, sizlar bilasizlar. Dördüncüsü Amerika'nınki Florida ştatınınki ştat başlığı Ron DeSantis degan kishi. Bu kishi mi hozir raisnaşlarda buniki qo'llashga erishish nisbati faqat Trump'dan keyin turdi üstün. Bu adamni Xitoyga chishtirni bilan qarshi mushtat adam o'tirg'i chiqyotdi. Nimada Cumhuriyet, demokratçılar tarafından hozir bundaq o'tirg'i chiqqanlar yo'q. Hamda qoida bo'yicha 2024 yılı Biden saylamı qayta kirish kerak. Endi Biden'niki yeşibek cho'ngib ketib, hozir taqatuqsizlaydigan bo'lib qolganligi, undan boshqa Oqsaroyni bu kishi o'zi emas, atrofidagi kishilar boshqarayotganligi sababidan bu odamni chiqib ketib, iziq boshqa odamlar chiqsikan degan fikrlarmi ko'p. Boshqalar chiqib qolsa, onu chiqadigan birilar yine Hillary Clinton bo'lib qolishi mumkin degan farazlarmi bor. Endi Cumhuriyetçiler tarafda hozirmi Trump naiti üstünlükке ega. Hozir xalqning qo'llashi, yoshlarning qo'llashi, Ispaniyalik, Meksikaliklarning qo'llashi jihatlarida masalanga. Naiti yuqori o'rnida turyapti. Unda qolib qolsa Ron DeSantis degan kishi, endi xabarlarda bor Pompeo'mi intan kuchlik. Agar bu kishi prezident bo'lib qolsa, Xitoyni obdalla joylaydi. Bu odam şu 2024 yıldaki saylamı qatnashish uchun o'zi tayyorlik qilayotgani hali bo'ldi. Gerçi oshkor o'tirib demagan bo'lsa-mu, buniki 2020 yılı şu Los Angeles'taki Reagan kütüphanesinde sözleyen bir söz var. O sözünü anlasanlar, asasen bir Amerika'nınki prezidenti niki sözüge beraber kıldıgan derecede sözleyen bu kişi. Anadaki şu siyasi sahneye qayta chiqish uchun bu adam naiti güçlük sistemini kaldı uruqlab 40 kilogram uruqlaptı 2020 yıldaki qaragан chaqda. Başta tayyorlan qilyotdi. Keyin qanday bo'ladi buni keyin bilamiz. Yaqinda Trump'niki 2024 yılı prezidentlik saylamiga qayta qatnashadiganligi va utadiganligi haqida bir kitobim chiqdi. İngilizce bu kitap. Ben de ko'p bakmadım. Bunu keyin ko'p o'qib, agar zo'ri bo'lib qolsa, sizlarga qayta tunishtirishimiz mumkin Uyg'ur Project fondidan. Andan hozir Amerikada nayda dağınlıq aldığını mo'ljallaydigan kishilar bor. Mesela Dick Morris degan adam. Bularniki deyishicha 2024 yılı Trump nayda aslında o'tib ketdi deb shunday deydi. Endi hozir demokratlarning ichidami Biden'dan tuyib ketganlar hali ko'p. Şunu başka adam çıksa deb o'ylayotganlar. Lekin bu kishilar agar Trump saylanib tushsa, yine Cumhuriyetçilerge qarshi bir o'tib qilish mumkin deydi. Shunga eng yaxshisi Trump saylanib qatnashmasa bo'ladi degan farazlarmi bor. Bu bir ahvol maslaga mishlik deb qo'ydim. Endi to'rtinchi bir masala mendan ba'zi qarindoshlar Amerikaning iqtisodini so'radi. Amizlik xabarda bo'lgandek hozir dunyoniki iqtisodida umumyuzlik tez suratda chekinish bo'lyotdi. Pulniki pahalashishi masalanga, narsalarga qimmat bo'lib ketishi, ayni nurg'un masalalar bor. Amerika bir kun xabarlarga Amerikaniki ikkinchi fasllik GDP soni chiqdi. Davlatniki umumiy ishlab chiqarish miqdori birinchi aydan 3-chi oygacha bo'lgan birinchi fasllik GDP'si Amerikaniki negativ 1,16% bo'lib ekan. Minus 1,16%.
apreldan iyungacha bo'lgan bu ikkinchi fasllik GDP minus 0,9% chiqibdi. Buni bilgan rasmiy e'lon qilmoqchi. Men 2 kun oldin xabarda ko'rdim bu sonni. Demak, Amerikaniki GDP'si o'zgisiz ikki ikki fasl tushibdi. Negativ bo'lib qolibdi. Bu iqtisodiy chekinish davriniki aniqlamasga. Agar bir davlatniki GDP'si 6 ay uda tushib ketsa, bu iqtisodiy chekinish davriniki boshlanganligidan darak bir ekan. Amerikaniki medialari buni recession deydi, economic recession. Buni Amerikaniki medialarida bu gap o'tirib chiqdi oldingi bir necha kun ichida. Endi Xitoyning bo'lsa, apreldan iyungacha bo'lgan GDP'sini 0,4% deb e'lon qildi. Bu songa qat'iy ishonishga bo'lmaydi. Xitoy o sonlarni har xil tanglab yurib, chuqur Amerikaniki negativ minus chiqqan bo'lsa, Xitoyniki pozitiv plus chiqdi deb qiladi bular. Yolg'on sonni e'lon qiladi. Shundaq bir prinsip asosida bular ikkinchi fasllik GDP 0,4% bo'ldi deb e'lon qildi. Shunga ahvol shundaq. Endi men bilgan Amerikaniki boshqa ahvollarga biroz qarab baxtim bo'libmi, uy savdosi. Endi uy savdosiniki ahvoli bu bir davlatniki iqtisodniki intan kuchli ko'rsatkichisi bo'lalaydi. Amerikadagi yangi uylarniki savdosi 6-oyda tuvallabdi. 8,11% tuvallabdi. 5-oyda konu uylarniki savdosi 5-oyda tuvallabdi. 3,14%. Endi meniki anlagan boshqa xabarlar bilan solishtirgan chog'da masallar bek cho'ng emas. Yaqinda uy oldiganlar to'xtab qoldi degan gaplarni anglayapman men. Masalan, Kaliforniyada biz turadigan yerlarda. Lekin masallarga qarasanglar bek nachar emas. 8,11%, 3,14% degan bu sonlar bek nachar emas. Endi meniki o'zimniki bevosita tuyg'usi ne deb bersam sizlarga, bu yilgi 11-oydagi o'tir muddatlik saylamdan keyin Amerika Kongressida qaysi partiya asos o'rinda turdi, buni bilamiz. Agar jumhuriyatchilar asos o'ringa o'tib qolsa, ko'p sonli o'tib qolsa, Amerikaniki iqtisodiy kelasi yildan boshlab yaxshilanish qarab menishi mumkin. Agar 2024-yili yana Trump qaytadan chiqib qolsa prezidentlikka, Amerikaning iqtisodiy nihoyat tezda asli kelishi mumkin. Endi u odam o'zi savdogar odam bo'lgandan keyin qanday qilsa pul topib oladi, qanday qilsa davlatning iqtisodini yaxshilik qiladi, nihoyat obdan biladi. Buniki nurg'un namoyandalari bor. Bularni men sizlarga tafsili deb bo'lmayman. Sizlarga faqat bir narsani deb qo'ysam men, Amerikada bir odam prezident bo'lib Oqsaroyga kirgandan keyin shu Oqsaroydagi kuchlarni tanlab birga kirdi. Bular Oqsaroyga ko'chib kirdi endi. Prezident Oqsaroyga ko'chib kirdi. Oqsaroy shu prezidentniki uyi. Obama prezident bo'lgan chaqda Obamaniki ayolini kutadigan kutuvchilar 31 odam kutibdi. 31 kutuvchilar Obamaning ayoli Michelle'ni kutibdi. Endi Trump prezident bo'lgan chaqda Trumpning ayolini kutganlar 9 odam. Trump boshliqnayda oz odam ishlatgan Oqsaroygami. Ondan keyin Amerika hukumatida nurg'un o'rinlarga qarab eqib, bu yerda bu o'rinda odam ishlasin bo'lgan, ishlasin bo'lgan deb nurg'un o'ringa odam olmay, qo'rqib qo'yib, Amerika hukumatining ichida intan ko'p pullarni hisob qilgan. Ondan keyin bir qism qurilishlar bor. Uniki aniq sonini men hozir bilmayman. Lekin meniki esimda qilishicha, masalanga aslida 125 million ketdi deb boshlagan qurilishni keyin Trump chiqqandan keyin 3-4 million dollarlarni bitirayotgan hikoyalar bor. Bu kishi iqtisodni bo'lganligi uchun garchi Yevropaliklarni biroz norozi qilgan bo'lsa-mu, Amerikani birinchi o'rin qo'yman deb. Qandaq siyosat ishlaydi, qandaq siyosat ishlamaydi. Amerikaning foydasi uchun qarshini qilsa bo'ladi, qarshini qilmasa bo'ladi, nayt yaxshi bo'ladi. Hozir hokimiyat shu Meksika bilan bo'lgan chegara masalasi, Afg'onistondan chekinish masalasi, pulning pahalıligi,
Rusiyaniki Ukraynaga tajovuz qilib kelishi nurg'un ishlarda shunchalik nachar siyosatlarni o'rtaga chiqaryapti. Hozir umumiy qarab baqsaq, Amerika bilan Xitoy xuddi iqtisodni tuvanga qarab tushirishda basishayotgandek bir xil holatni ko'ramiz. Hozir dunyoning ahvoli shunaqa. Shunga gerçi hozir dunyodagi iqtisod ancha yaxshi emas, nurg'un davlatlar iqtisodi yaxshi emas. Bo'libmi Turkiyadagi qarindoshlar hozirgi iqtisodiy ahvolniki dardini intan qattiq tortyotdi. Men his qilib turman uni. Lekin bu ahvol ancha uzun davomlashmasligi mumkin. Xudoyim bo'lsa 2024 yildan keyin iqtisodiy jihatda yana bir cho'ng yaxshilanish bo'lishi mumkin. Mening o'zimdagi farzi bu. Men iqtisodshunos emas. Bu gaplarda men o'zimdagi bevosita tuyg'usiga, o'zim ko'rgan materiallarga asosan da'vatman. Endi 5-chi tema Xitoyniki ahvoli. Hozir endi Xitoy davlat ichidagi nurg'un ishlar Xi Jinping degan jallodniki bu yil 11-oyda Xitoy hokimiyatiga qaytadan bosh qilib saylanishini cho'r degan holda bo'lyotdi. Xitoy hokimiyatiga ikki taraf kurashib bag'ansizlik kaskinlashdi. Nurg'un hodisalar yuz beryotdi. Konkret narsalarga bo'lgan vaqtim yo'q. Mush munosabat bilan meni bu qatim menga ta'sir qilgan, meni azoblagan bir ish Xi Jinping degan jallodniki Sharq Turkistonga berishi bo'ldi. Bu ishga qolgan qarindoshlar qanchalik bu ishlarning ta'sir ushurdi uqmayman. Xi Jinping degan jallodniki Hong Kong bilan Sharq Turkistonga berishida alayda buniki simvollik ma'nosi bor. Bu ma'nosi nima desanglar, men yangdim deganni jakarlashdan iborat. Men Hong Kongni o'zgartdim, Uyg'urlarni o'zgartdim, Uyg'urlarni yo'q qildim deb shuni dunyoga jakarlash bo'ldi. Endi Sharqi Turkistondagi Xi Jinping degan jallodniki bag'ayalari qilgan so'zlar bu narsalar dunyoni ancha aldab ketolmaydi. Dunyo ishonmaydi bunga. Bu bir o'yin ekanligini biladi bular. Lekin Xitoy davlati ichidagi kishilarni obdan aldaydi bular. Xi Jinping haqiqatan qaltis chiqib ketibdi degan bir xil ideyalarni vujudga keltirdi. Lekin meni bakroq azoblayotganligi Xi Jinpingniki bu qatim Sharq Turkistonga berishi men ishni bittirdim deganni jakarlash bo'ldi. Shunga sizlarga izchil turda deb kelganman. Shunga zodi bizning ahvolimiz hozir qaysi darajaga kelib qoldi. Buni bilmak bek tas. Ondan hozir yaqinda mutaxassislar shu Xi Jinping degan jallod Sharq Turkistonga borgandan keyin dunyodagi nopuzliq mutaxassislarniki da'vatqini bu Xi Jinpingniki Uyg'urlar qaratgan yo'qotish siyosatini bir shakli o'zgargan holatda davomlashtirib turganligini, hatto kuchaytirganligidan darak berdi degan fikrlarni o'tirib qo'yotdi. Meni azoblayotgan narsam shu. Hozir qadar Uyg'urlarniki nüfus haqida men 20 million dedim, Xitoylar 12 million degan o'tir chiqadi, 11 million degan o'tir chiqadi. 2018 yili hammani qo'shganda Xinjiangda 6 yoki 7 million Uyg'ur bor degan gapni jakarladi bir xalqaro televizorda. Ashta boshqa zodi bizning vatanda hozir turmada qancha odam bor, lagerda qancha odam bor, majburiy emgak ishchilari bo'lib, qul ishchilari bo'lib ishlayotgan Uyg'urlarning qanchasi bor, qanchalik Uyg'ur hayot, qanchalik Uyg'urlar o'lib ketdi. Mushtat ishlar qop-qorong'u. Dunyo Uyg'urlarga istaşlik qilishda dunyoda ko'p ilgirlashlar bo'ldi. Ko'p tirishdik, nurg'un Uyg'urlar tirishdi, hozir tirishyotdi. Men bu tirishdim, leksiya so'zlaydigan, seminar beradigan, o'z bizga berib so'zlab beradigan ishlarning hammasini qilib boqdim. To'xtamay qo'yaman, hozirmi qo'yaman. Ba'zi vaqtlari Hindistondagilarga so'zlab beraman deb kech soat 3da qo'pib so'zlab bergan vaqtlarim bor. Ertasi ishlayman deb. Ashtam qilib boqdim, bu ishlarga to'xtatmadim. Twitter hisobim bor. Mening qo'l ostimda 6 Facebook hisobim bor. Uni 3 inglizcha, 3 uyg'urcha. Bunga inglizchaga bir hukumiz yordam beryapti. Shu 6 Facebook hisobini boshqarib men o'taman. Torbetim bor.
Dünyada naiti yaxshi ishlar bo'ldi. Masalan, Amerikada Uyg'urlar haqida necha qonunlar chiqdi. Har qatim chiqqanda hayajonlandik, xush bo'ldik, sakrdik. 4-5 davlatlar Xitoylarniki Uyg'urlar qaratgan siyosatini irqiy qirg'inchilik deb atadi, bu yerda qaror oldi. Unga xush bo'ldik. Lekin Uyg'urlarga bo'layotgan yo'qotish to'xtamadi yoki aslimidi, ojizlamadi. Ketaveryapti. Shu sababdan hozir chet eldagi qarindoshlarga bu ishlarni qattiq ta'sir qilyapti yaqin yoqi. Men buni ijtimoiy tarmoqlardagi ahvollardan ko'rib turyapman. Ashta bu boshqa bizning ahvolimiz yana qorong'u. Biz vatanga qachonqa bora olamiz bilmaymiz. Yaqinda vatan haqida RFA bir xabarni berdi. 25-iyul kuni Xitoy jamoat xavfsizlik ministri yaqinda 100 kunlik qora va razil kuchlarga qarshi harakat elib beribdi ekan. Bu harakat Sharq Turkistonga kelgan chog'da diniy asabiylar bilan 200-chilarni qanot ostiga olganlarning asosli zarba nishoni bo'lganligini aniqlab chiqdi RFA'dan. Ma gapga diqqat qilsanglar, diniy asabiylarning o'zi emas, 200-chilarning o'zi emas. Bular allaqachon yo'q qilib etildi hozir, allaqachonlar. Hozir tutayotgani shularga hissdoshlik odamlar deb malol tutishga boshlabdi. Shu vatanning yaqin ahvolimiz shu hozir endi. Ashta bu boshqa bu jihatda sizlarga degidek xush xabar yo'q. Şuna bu jihatda mening ilojim yo'q endi. Men sizlarga nima bo'lsa shunday degan gap. Hozir sizlarga men menga yaqinda Turkiyadan shu iqtisodiy jihatdan qiynalib ketayotganlik ahvolini bayon qilib, uchur xat yozayotganlar ko'payyapti to'xtamay. Men sizlarga ikki xatni o'qib beray. Mana shu oldingi 10 kun ichida kelgan ikki parcha xatni. Uning birinchisi bir ana til yesilisi qurgan qarindishimizdan kelgan xat. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz erkin Sidiq apandim? Salomat turdingizmi? Alloh salomat qilsin. 2 yil ilgari bizning ana til yesilisiga iqtisodiy jihatdan yordamda bo'lgan edingiz. Amaliyotda bular mendan yordam so'ragan. Shu vaqtda men bu ahvolni Uyg'ur Yar fondiga deb shular yordam qilgan. Shu chaqda Uyg'ur Yar fondi bir yerdan shu Uyg'ur o'smirlarini tarbiyalashga ishlatish uchun $15,000 pul olib ekan. Shu pulni qanday xarjlasak bo'ladi deb shu chaqda bir qism izinishlar bo'lgan. Shu chaqda shu qarindishimizniki iltimosiga javoban bir qism yordamlarni qilgan. Bu yordamni Uyg'ur Yar fondi Turkiyadagi shu qilgan. Xatning davomi 10 nafar yetimning yaslida davomli o'qishiga vasila bo'lgan edingiz. 4 oy o'tmay korona sababli bolalar o'qishdan to'xtadi. 1 yildan keyin yaslini shu aslidagi o'rinda qayta ochgan. Birer yilcha bo'lib qoldi. Sizlar ta'minlab bergan ustal o'rindiqlarda bolalar rahat o'qiyotdi. Hozir İstanbulning iqtisod besimi bekla ortib ketdi. Hozirmi 20 dak o'quvchi o'qiyotdi. Ularning orasida oilasida alayda qiyinchilik bo'lgan ham dadisi yo'q 11 o'quvchim bor. Men buni xat yozib aniqladim. Bularniki bu 11 o'quvchiniki ikkisiniki dadisi Xitoyda turmadi ekan. İkkisiniki izlari yo'q. Turmadimi, hayotmi o'lib ketganmi uqmay ekan. Ondan keyin olti bolaniki dadasiniki o'lib ketganligi aniq ekan. Yani birisiniki, yana birisiniki dadasini ig'ir kesak, ikki bolaning dadasini ig'ir kesak ekan, ishlayolmay ekan. Onasi ishlamasa tehi. İşlese
ishilsa bolalarni o'rinlashtira olmagan bolalar yaslida ona tildan saboq chiqarish satutimiz. İşilse bolalarni o'rinlashtira olmagan bolalar yaslida ona tildan saboq chiqarish, Qur'on, matematika, milliy urf-odat va islomiy bilimlarni o'rganadi. Men bu bolalarga e'tibor qilgandimmi, iqtisodiy yukini yolg'iz ko'tarib bo'lolmadim. O'quvchilar bekli yaxshi o'qiyotdi. Ularning iqtisod sababdan o'qishdan to'xtab qolishini xohlamadim. Shunga qayta o'ylanib sizga uchur qilishim mumkin bo'lsa Uyg'ur yarning yasli o'qish yordam puliga iltimos qilishimga yordam qilsangiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bu sabiyalarning o'qishiga yordam qilsangiz, onlari xizmat o'rnida yoki o'qish o'rinlarida o'zlarining bir kishilik o'rnini topsa, avval Allohdan bu yetimlarga yordam berishini hamda sizning bu ishga ko'ngil bo'lib, bularga davomli o'qish imkoniyati yaratib berdi degan umidda bu xatni yozdim. Inshaalloh xabaringizni saqlayman. O'quvchilarning yashi 3,5 yoshdan 6 yoshgacha. Mumkin bo'lsa bir o'ylashib yordam qilish imkoniyati yaratib bersangiz. Bir o'quvchi uchun oyda $15 12 bolaga $180 iqtisodiy yordam bo'lsa-mu, bu onlarning yuki xilila yeniqlagan bo'ladi. Dollar shiddat bilan o'sib, bizniki normal yashash imkoniyatimiz og'ir buzg'unchilikqa uchirdi. Yasli o'qish haqining hammasi bo'lmasa-mu, 12 bolaning har biriga bir oyda 250 liradan yordam qilishga iltimos qilaman. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Ikkinchi xat. Iltimos. Assalomu alaykum, hurmatli Erkin Sidiq tog'a. Shundaqla Uyg'ur Project fondidagi barliq tog'a adilar. Mening ismim Palani. Bu yil 18 yoshga kirdim. Ismini degim yo'qmi edi, shoma demedim. Men bu yil universitet imtihoniga qatnashib, Turkiyadagi bir universitetning huquq fakultetiga qabul qilindim. Ammo Turkiyadagi iqtisodiy besim, shundaqla oila iqtisodimiz ancha yaxshi bo'lmag'achqa maktabga topshiradigan o'qish pulini topshirishga amalsiz qoldik. Bir yillik o'qish 9750 Türk lirasi bo'lib, bu pulni 7-ayning 29 burun topshirib tizimga oldirishimiz kerak ekan. Bu kasbni o'zim tanladim. Kasbim orqali keyincha Turkiyada o'quvchilar uchun foydali ishlarni qila olaman deb o'ylayman. Shunga agar imkon bo'lsa, mening yillik o'qish pulimni topshirishga yordamda bo'lgan bo'lsanglar, to'liq minnatdor bo'lgan bo'lardim. 21-iyul kuni yozibdi bu xatni 8 kun oldida. Meniki mana desani ko'rsam, bek ko'nglim yerim o'qitadi. Sababi nima desanglar? 1977-yili men oliy maktabga imtihon berib, Sharq Turkiston bo'yicha 2-yuqori numar olgan. Elib Xinjiang universitetiga qabul qilingan. Shu chaqda oila qiyinchilik tufaylidan
o'qishga boramizga tas qolgan. Tas qilib keyin oxiri faqat bo'lmasa men uydan qochib jinimni bir amal qilib beqib o'qiyman degan narsa qiyagim kelgan. Keyin undaq bo'lmadi. Ish qilib o'qish arzusi va o'smirlar mana shunday kuni qolsa va ko'nglim yerim bo'ldi. Endi hammamiz uqqandek hozir vatan qo'ldan ketdi, Xitoyning qo'lida vatan. Vatandagi xalq vayron bo'ldi. Hozir yaqinki shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqqan ishlarga qarasak, hozir chet eldagi bu Amerika, Yaponiya, Avstraliya, Kanada, Yevropadagi Uyg'urlarniki turmush saviyasi bag'arisi o'sib o'tadi. Shu so'rinlar, to'ylar, chaqirishlar, choylar degandek sayohatlar nihoyatda yaxshi bo'yotdi. Bu Xitoy virusi biroz ojizlab yo'qolgandan keyin bu jihatda nihoyatda yaxshi ishlar o'tirish qilyapti hozir. Men chet elga chiqib bir musofir bo'lib yashab turib, shundaq turmush saviyasiga erishib, ashtaq yashayotgan qarindoshlardan nihoyatda faxrlanaman. Endi meniki mushta vaqtlarda deb qo'yadigan bir narsam, biz o'zimizniki vaqti, zehni, pulidan qanchlikni millatga chiqaryapman degan narsani biroz o'ylab qo'ysa deb shuni o'ylayman. Shuni umid qilaman. Endi ajdodlarimiz 500 yil yashash usulini to'g'ri tanlay olmay Uyg'ur vatanini saqlayolmadik. Uyg'ur millatini qo'g'day olmadi. Bizning hozir ahvolimiz shunday. Endi biz yashash usulimizni o'zgartmasak bo'lmaydi. O'zgartmasak bundan ahvolimiz yaxshilanmaydi, texnologiyalashadi. Men bu bir maaşlı ziyali, men maaşlı ishlab kelyapman Amerikaga kelganda yoki bu to'g'risida so'zlab bergan burun Uyg'ur uchun ish qilaman deb qo'shimcha ish topmadim. Bizning idorada 30% dak xodimlar o'ziniki idoramiz xizmatidan boshqa qo'shimcha xizmat qiladi, dam ishchilari. Qo'shimcha xizmat qilib pul topadi. Men boshliq bo'lishga intilmadim hozir qadar. Sababi nima desa, boshliq bo'lgan chog'da ushoq ishi bekchiq odamniki bo'sh vaqti bo'lmaydi. Men bo'sh vaqtimni chiqarib Uyg'urlar uchun ish qilaman deb u yo'lga men boqmadim. Endi men yuqorida sizlarga ahvollarni o'zim to'xtamay o'ylayman. Har qatim mushtaq vatandan kelgan uchurlar, vatan ahvollari, Xitoyning ahvollari, dunyoning ahvolini kuzatib yurgan boshqa Uyg'urlar bundagi qanday yashashimiz kerak degan narsani davomli o'ylayman. Endi biz dunyoni o'zgartirmaymiz. Dunyoning o'zgarishi bizning irodamizga bog'liq emas. Lekin biz o'zimizni o'zgartira olamiz. Biz Uyg'urlar yashash usulimizni o'zgartirishimiz kerak. Agar kelgusida biz bir parlaq istiqbolimiz bor bo'lsin desak, o'zgartirishimiz kerak. Unda qilmasak, men o'tganki oldingi qatimliq videoda deganimdek, Einstein saranlıqqa aniqlab berib, bir o'xshash ishni qilaverib, undan boshqacha natija kutish deb aniqlama bergan. Saranliq degan nima deganga, o'xshash ishni qilaverib, undan boshqacha natija kutish degan. Shunga Uyg'urlar 500 yilning mobaynida yashagan yashash usulini o'zgartmay, undan boshqacha bir natija kutsak, natija chiqmaydi. Dunyoni ko'rdik. Burun agar dunyo Uyg'urlarningki fojiasini bilsa, yordam qildi deydik. Ama o naş bo'lmadi. Shunaqdimi tirikchilikni to'xtatib qo'ysak bo'lmaydi. Davom ettirishimiz kerak. Lekin har bir odam o'zimizni o'zgartira olamiz. O'zimizga yashash yo'lini tanlay olamiz. Bundan keyingi millatning ishiga foyda qilib tanlay olamiz. Men bu jihatda allaqachon ish boshlab qo'ygan. Albatta men degandek men bir maaşliq ziyoli Mong'sha ziyollarni aytib ko'p. Amerika, Kanada, Yaponiya, Avstraliya, Yevropadan aytib ko'p. Men endi biz o'zimiz qo'limizdan kelgan ishni eng yuqori darajada qilaylik deb iqtisodiy jihatdan Uyg'urlarga imkon qadar
qo'limdan kelishcha yordam qilay degan yo'lni tutdim o'tgan yildan boshlab. O'tgan yil Uyg'ur sotiga 10 ming dollar berdim. Bu yil Dünya Uyg'ur qultiga 5 ming dollar berdim. Uyg'ur Project fondiga 5 ming dollar berdim. 5. ayda Cenevada o'tkazilgan namoyishga 500 yevro berdim. Yine nurgun küçük türlerge 100 dolar, 200 dolardan bir kivatımen. Ben bu Kaliforniya'dan Türkiye'ye bassam ya ki Avrupa'ya bassam biletini 1400 dolar alıyorum. Her yılı bir vatımen o taraflarga. Kıskısı ötken yıldan başlap ben 10 bin dolar pulunu şu milletin işlerine kaçlavatımın. Mağapni dakışının sayabı var. Bugün Facebook'ta yeni bir yan toplaş başladım ben. Şunun münasebetlik bunu bir depki dedim. Ben sizlerge teşebbüs kılgayışlarını köpünç vaxtlarda üzerine başlamçılık bilen kılımın. Bana şu misal süpütü de dep koydum ben. Aslında demisem buldu. Andi abaki işki xatni anladığınla biz şu iqtisadi ahvolimiz yaxshi kishilar chet eldagi ashundoq xotirjam qo'shilxo'ram hatto darajadan tashqari normal odamlardek emas hali boylardek yashab yurgan vaqtimizda vatandagilarga iloji yo'q. Turkiyadagi qarindoshlar shundoq bir ig'ir iqtisodiy fojia ichida turib qolsa kishiniki vijdoni ko'tarmaydi. Ben uzun bo'ldi hakikaten pul xərcləyə vaxtımda qat naydı zürür bo'lmagan pullarni xərcləyə vaxtımda agar mush pul bilan Turkiyaga yordam qilgan bo'lsam qancha yordam qilib bo'ladi deb o'ylayman men. Ko'nglimda bir xil gunohkor tuyg'usi paydo bo'ldi. Shunga bizdek Uyg'urlar bor turib chet elda yeni bir qism qarindoshlar dadisi turmuş etayotgan dadisi ne Xitoylar o'ltirib atgan sabiylar kichik bolalar hozirgidek zulm ichida yashasa bu biz uchun yaxshi emas. Shunga men yaqindagi shu xatlar kelgandan keyin ko'p o'ylandim qanday qilsak bo'lar bu ishni deb. Her bir kişinin xat kelsa ularga ayrim yordam qilib yursak qilib olmaymiz. Uning ustiga chet elda manga o'xshash o'ylaydigan millatning ishini qarindoshlarga ko'p. Men bakchiqni bilmayman bularniki. 4-oyda Ramazon jarayonida yan to'plagan shu jarayonda nurg'un qarindoshlar qo'li deb bu ishlarni qo'llab millat uchun bir ish qilsam degan ko'ngli bor qarindoshlar bor. Aşkarı iş kılışını halaydıqalarım var, yuşunu kılışını halaydıqalarım var. Endi şulağa mı fırsat verip chet eldeki Uyg'urlarchidagi shu abatninkidek bir qism fojialik ahvollarni o'zgartirishga bir fursat etib beraylik deb oldingi bir qancha kun ichida Uyg'ur Project fondiniki direktorlari maslahatlashib Uyg'ur Project fondi ostida bir Uyg'ur ma'rif fondini ta'sis qilishni qaror qildik. Bunu Facebook'ta bugün başlayan yan toplaş mezmununa ben tepsili yazıp koydum. Köp baksanla buludu. Uygur Marif Fondi, Uygur Project Fondi'nin aslındaki bir tür, ya ki organ desek mi buludu. Uygurçada ikisini fondi dep atadık. Uygur Project Fondi, Uygur Marif Fondi dep. İngilizce'de bu ikisinin farkı var. İngilizce'de Uygur Projects Foundation deyimiz. Foundation degen sal çoğurak buludu. O nesilde Uygurca tuluk alımız desek fond cemiyeti dep eliş gerek. Fond degenle fondi dep eliş gerek. Şuna belki Uygur Marif Fondi, Uygur Project Fondi'ndeki bir tarmıqı, içindeki bir küçük tarmaq organ. Bu xuddi Uygur Axbarat Merkeziga o'xshaydi. Uygur Axbarat Merkezi mesela organ. Şu müştah bir neslini tasdiq qildik. Endi bu büyük asas maksat Uygur ma'rifiga töhf qo'shgan bo'lsam degan ishni orzu qilayotgan qarindoshlarga bir maxsus fursat yaratib bersak deb shuni o'yladik. Andan keyin
biz o'tgan yil 12 oydan boshlab men andikin Uyg'ur Yar fondi Turkiyadagi birlikda shu bolalarni o'qitishda qiyinchilik qilib qolgan oilalarga yordam qilish bir ishni boshlab chet eldagi bir qism saxovatchi qarindoshlarning yordami bilan 16 oilaga har oyda $100 pul yordam qilib kelyapmiz. Bu pullar man keldi har oyning oxiri men Turkiyaga mandirman, andikin Uyg'ur Yar fondi taqitdi bu pulni. Hozir qadar yig'i $1650 kelgan, 16 oilaga yordam qilib kelgan. Endi bu matur bu yil 11 oy eng oxirgi oyi shu chaqda to'xtaydi bu. Undan keyin hozir yordam qilayotgan qarindoshlar o'z ixtiyorligi bilan bu yordamni davomlashtirsin bo'ladi yoki shu yordamni Uyg'ur Ma'rif fondiga berib, Uyg'ur Ma'rif fondi orqali o'qish Uyg'urlarniki o'qish ishlari, ma'rif ishlari, o'smirlarni tarbiya ishlariga yordam qilsin bo'ladi. Bu ko'z tutgan ikkinchi ishimiz shu. Üçüncü iş, bizim bir kısım qarindoshlarimiz bor, başka türlerge ancha pul berishni xohlamaydigan, lekin ma'rif ishlar bo'lsa pul berishni xohlaydigan qarindoshlar bor. Shularga bir fursat bo'lib qolsa deb o'ylab shu fond jamiyatini qurdik. Bu qitim iyani to'plash shu fond jamiyatiga tava, Uyg'ur Ma'rif fondiga tava. Uyg'ur Ma'rif fondi faqat ikki kategoriyaga ishlatiladi. Uning birisi o'qish mukofot puli. Bu Sarxilla Ma'rifi hozir buni qivat qilib 2 yil bo'lib qoldi. Ikkinchi turkum menyotydi hozir. Andiki Turkiyadagi doktorlik o'quvchilari, magistrlik o'quvchilari, to'liq o'rta maktabdan oliy maktabga chiqadigan o'quvchilar, to'liqsizdan to'liq o'rta maktab chiqadigan o'quvchilarga yordam qilindi. O'qish mukofoti sifatida. Ikkinchi kategoriyasi bo'lsa o'qish yordam puli. Bu pul Uyg'ur ana til maktabi, til va fan o'qish kurs yoki sinflari, ana til yaslisi, o'qishi favqulodda yaxshi, ammo o'qishda iqtisodiy to'sqinlikqa duch kelgan o'quvchilar qatorliqlarga yordam qilindi. Ikki kategoriya aslida. Uyg'ur Ma'rif fondining pulini biz boshqa ishlarga ishlatmaymiz. Ikki kategoriyaga ishlatamiz. Lekin Uyg'ur Ma'rif fondiniki puli ba'zi ishlarga yetmagan vaqtida Uyg'ur Project fondidan yordam qilamiz. Ya'ni biz Uyg'ur Project fondidan Uyg'ur Ma'rif fondiga pul chiqaramiz, lekin Uyg'ur Ma'rif fondining pulini Uyg'ur Project fondining ishlariga ishlatmaymiz. Bu mushtarakida bo'ladi. Bizda nihoyat qattiq prinsip bor. Yozma shaklda uni biz yezib, direktorlar muzokara qilishib, qo'shilib, uni shu bo'yicha bekitib qo'ydik. Andan keyin shu Uyg'ur Project fondi bilan Uyg'ur Ma'rif fondiga pul iyon qilgan qarindoshlarga Uyg'ur Project fondidan saxovatchi degan bir sharafli nomni berdigan bo'ldik. Bu saxovatchilikniki 5 darajasi bor. Uning birinchisi Miss degan inglizcha Brown deydi. Xuddi olimpik musobaqasida Miss kumush oltin degandek Miss. $100 yoki undan da az iyon qilganlar Miss saxovatchilarniki Miss darajasiga erishadi. $110dan $500gacha berganlar kumush darajasiga erishadi. $510dan $1000gacha berganlar oltin darajasiga erishadi. Ondan keyin $1000dan $5000gacha iyon qilganlar platina darajasiga erishadi. Ondan keyin $5000 yoki undan yuqori berganlar olmos darajasiga erishadi. Olmosni inglizcha diamond deymiz. Mush darajasiga erishadi. Mush 5 daraja beriladi. Biz Uyg'ur Project fondiniki tor betida saxovatchilar sharaf taxtisi deb bir sahifa ochib, o'zi ixtiyor qilgan saxovatchilarniki ismini shu yerga chiqarib qo'yamiz. U yerga 3 narsa chiqarildi. Ismi yoki taxallusi. Siz o'z ismingizni ishlatmay taxallusi ishlatsangiz bo'ladi. Turayotgan davlati, andan keyin saxovatchilik darajasi. Albatta degan 5 darajaning birisi. Mush narsalarni chiqarib qo'yamiz yil bo'yicha. Masalan, bu qatim 2022-yildagi yaqinda chiqadi bir haftadan keyin. Bizning planida bu yan to'plash jarayonida har haftada to'xlab olmoqchi shu saxovatchilar sharaf taxtisini.
Ondan keyin ayda bir haqiqatan kelgan iyani qarab turib to'xtab mangamiz. Bu ishni qilmoqchi. Agar iyani qilish ishlarida men namsiz tutib turay desanglar, umum bo'ladi. Biz qat'iy bu ishga majbur olmaymiz. Namsiz turdiganlar faqat turdiganlarni faqat manlan bo'limi iyani qilganlarni hozirgi darsda qilib kelyapmiz. Nurg'un qarindoshlar bor, ularni faqat men bilaman iyani qilganligini, boshqa hech kim bilmaydi. Şuna bu boyunca buluyordu. Bo'lsa shu iyani qilgan qarindoshlar menga deb qo'ysanglar. Saxovatchilar sharaf taxtasiga chiqishni xohlamsiz, xohlamamsiz. Agar xohlamasangiz menga deb qo'ysangiz, men biz chiqamsak bo'ladi. Hozir qadar bu yil 4-oydagi iyani to'plashga pul iyani qilganlar qarindoshlar bor. Esinglarda bor o'chaqda $43,000 pul yig'ildi. Uyg'ur Project fondiga. Ondan keyin albatta men degan bola o'qitishda oila qiyinchiligi bor. 16 oilaga yordam qilayotgan qarindoshlar bor. Mushu qarindoshlarningki ismlarini bu yillik sharaf taxtasiga kirgizamiz. Agar kirishni xohlamasanglar menga deb qo'yinglar. Men asosiy jihatdan bir aloqalashib, o'zidan so'rab olgandan keyin kirgizman. Xohlamaganlarni kirgizmayman. Bu ishni o'zim qilmoqchi. Men bek aldirash bilasizlar, meniki kam degan ish xizmatim bor. Nasalik xizmatim bilan uyg'ulanishi. Açtaq bo'lsa-mu, maaş bek muhim. Uyg'ur Ma'arif fondi bek muhim. Bu uzun muddatlik ish. Biz eng oxirida o'lib ketishdan burun men hayotimda millat uchun nima ish qilib berdim deb o'zimizniki umrini bir o'ylab boqishimiz kerak. Mushu saxovatchilar sharaf taxtasi qarindoshlarniki o'ziniki qilgan ishlarini eslab boqishga mana foydasi bor. Nima qilsanglar buni biz yil bo'yicha saqlab qolmoqchi. Har yil bo'yicha o'tirib chiqiramiz, ham shu yerda saqlab qolamiz. Shunga ismini chiqarishni xohlagan qarindoshlar shu yerga qarab o'zini bilalaydi. Qanday qilganligini. Endi albatta bir narsani demoqchiman, ma'lumki saxovatchilar sharaf taxtasiga saxovatchilik darajasini chiqaramiz dedim. Shunda daraja chiqdi, pulning soni chiqmaydi. Pulning soni demaymiz u yerda. Uni men o'zim saqlayman, o'zim bir ruko saqlayman bu narsalarda. O'zim bilaman, lekin sir chiqarmaymiz. Endi bu sharaf taxtasiga chiqarilgan ismlarniki tartibi yani qilgan vaqt tartibi bo'yicha bo'ladi. Hozir aslida bu yilgi eng baldır kirishga teşviklar 16 oylik yordam qilayotgan qarindoshlardi. Onun ikincisi bu yilgi 4-oydagi iyani to'plashga pul bergan qarindoshlar. Lekin buni men darhol qilib olmasligim mumkin. Hozir bek aldirash 8-oyning o'tirishida bir xalqaro yig'inga borman. Bu yerda so'zlamoqchi, takrorlamoqchi. Shunga uncha qilib olmasligim mumkin. Hozir damoqqa bu qatim iyani qilganlarni chiqarib turib, qilganlarni keyin to'lqilishim mumkin. Bu ishni bitlab o'zim qilaman. Yani qilgan qarindoshlar menga ishni pul bergan. Shunga vaqtim ketdi, men rozi. Shunga bu to'liq bir tushuncha berib qo'ydim. Facebook'ta iyani to'plash boshlandi Uyg'ur Ma'arif fondiga. Bu bir oy davomlashadi, 8-oyning 31-kunigacha. Shunga xohlagan qarindoshlar shu yerda iyani qilsanglar bo'ladi. Bu yerda bir deb qo'ydigan ish ismi chiqishini xohlamaydigan qarindoshlar Facebook'ta iyani qilgan vaqtinglarda bir tanlaydigan yeri bor. İngilizce who can see that you donated. Sizningki iyani qilganligingizni qaysi kishilarniki ko'ra oladigan bo'lishini xohlaysiz degan bir yeri bor. Who can see that you donated degan yeri. Aşağıda faqat o'zim degan tanlasangiz bo'ladi. Faqat o'zim deb tanlasangiz, uni faqat o'zingiz ko'ra olasiz, lekin men ko'ra olmayman. Ma Facebook meniki hisobim bo'lgani uchun men ko'ra olmayman. Boshqa hech kim ko'rmaydi. U yerdagi uchurlarni boshqalar ko'rmaydi. Şuna bu tanlasangiz, o'zingizni boshqadan bilmaydi. Şuna buni eslatib qo'ydim. Şuna AB'ki 3 grupidagi qarindoshlar, ya'ni oila bola o'qitishda qiyinchilik uchrayotgan oilalarga yordam qilayotgan qarindoshlar bu yil 4-oyda Facebook orqali yoki boshqa yo'llar bilan menga iyani qilgan qarindoshlar, menga deyman Uyg'ur Project fondiga iyani qilgan qarindoshlar va bu qatim iyani qilgan va qildigan qarindoshlar bo'lsa menga deb qo'ysanglar. Agar isminglarniki
saxovatchilar sharafli taxtasiga chiqishini xohlamay qolsanglar, undaq sizlar deb qo'ymasanglar, men birdan bir aloqalashadigan gap. Xizmat miqdorim bak eshib ketadi. Bo'lsa, bu sizlarning men qilgan bir yordaminglar bo'ladi. Bu ishni qilib qo'ygan bo'lsanglar. Endi iyani qilish, qilmaslik to'g'risida ikkilanayotgan qarindoshlar, men yaqinda Facebook'ga va o'zimniki YouTube kanaliga insonlardagi 21 qimmatli sifat degan bir maqolamni parchalarga ayirib chiqarib qo'yapman. Aslida u bir liderda bo'lish tegishlik 21 sifat degan maqolamdi. Aslida bu maqola bir liderda bo'lish tegishlik 21 sifat degan bir kitobga asosan yozilgan bir kitobni bir maqola qilib yozib chiqqanman. Bu yalnız lider yoki boshliqlar emas, har bir odamga bak mos keladi bu. Shuniki 9-qismini bir anglab boqqan bo'lsanglar, 9-qismi mardlik. Mardlik degan mazmun. Mayli pul yoniqlarni qilmanglar, bir anglab boqqan bo'lsanglar, nima degan mazmun bor ekan. Nayt bir qism yaxshi tushunchalarga ega bo'la olasizlar. Endi obatda sizlarga men ikki xat o'qib berdim. Bu ikki xatga qanday javob berdinglar degan masala bor bu yerda. Ikkinchi xatniki birinchisi 21-iyul yozilibdi ekan, bugun 29-iyul, shunga 8 kun bo'ldi degan gap. Ikkinchi xat undan keyin kelgan menga. Bu Uyg'ur tili yaslisiga 8-oydan boshlab yordam beradigan bo'ldik. Uni qaror qilib bo'ldik, o'zimni deb qo'ydik. Pulni men bugun shu video tugagandan keyin ma'lumman. Shu o'zi talab qilgan 12 o'quvchiga 3000 turk lirasi yordam qilmoqchi har oydan boshlab. Aslida bu ishlarni bu Uyg'ur ma'rif fondi butunlay pul yig'ilib bo'lgandan keyin qilish kerakdi. Lekin mallarga jiddiy lozim bo'lib qolganligi uchun biz buni jiddiy tadbir qo'llandik. Uyg'ur Project Fondining direktorlari. Endi ikkinchi xat, Turkiyadagi oliy maktabga o'tgan o'quvchining xatiga bergan javobimiz, men o'tganda chesasiga tadqiqot qilmoqdaman. Bu pulni aslida bugun topshirish kerak ekan, bugun oxirgi kun ekan, 29-slar. Men tunni uni ko'rib, darhalam Uyg'ur Project Fondining direktorlariga uchur yozdim. Mush o'quvchiniki yerimchilik pulni bergan bo'lsak, aslida buni biz muntazam holda Uyg'ur ma'rif fondi aslida qilayli degan, lekin bu vaqt chekimiz bo'lg'achqa deb tunugun Uyg'ur Project fondidagilarga maslahat solib, ular qo'shildi. Buga aytganda shu o'rnimdan turmay turib, yutqan yetib turib, bu o'quvchiga telefon qildim men. Pulni ish qanday bo'ldi, qanday qildingiz deb. So'rasam, boshqalardan qarz to'labdi o'qish pulisini. Nayt qo'shib ketdim. Men shu o'qishdan olib qolgan bo'ldi, o'qish fursatidan deb ko'nglim yerim bo'lganda, bu gapimni qo'shib ketdim. Shunga bu o'quvchiniki shu 9750 turk lirasiga bir yil o'qish haqqi yerimini bermoqchi darhol. Uni bugun mandurimiz biz. Yeslin puli bilan birga. Ulardan boshqa yaqinda ikki hafta bo'ldi. Şunu bir İstanbul'da bir açılgan bir İngiliz tili, Türk tili kursi bizden alakalı. Şu yaz tatilde kurs başlattıkken bola. İktisadi cihati qiyin qilib, onu davamlaştıramaygan bir holat kelib qapti. Shunga bu to'g'ri biz Uyg'ur Project fondidagi direktorlar maslahatlashib yordam qilaylik deb qaror qildik. Hamda pulini o'tib bo'ldik, 7-oylik pulini. Bu kurs hozir sinov tariqasida yoz tatilida 2 oy yoki 3 oy bo'ladi. Keyincha shu sinov bosqichi tugagandan keyin bu vaqtda maslahatga yana tafsiliy uchur berman. Mushundaq kursni echishni xohlaydigan qarindoshlar aloqalashinglar. Biz qo'limizga yordam beramiz Uyg'ur ma'rif fondiniki ostida. Endi qolgan yordam turlari albatta men degan ikki kategoriyani tilga oldim men. Qolgan yordam turlarini biz yilda 2 qatim tanlaymiz. 8-oyda va 12-oyda. Kuz mavsuminikini 8-oyda, aytiyazlik mavsuminikini 12-oyda
Qara qilamiz, ashta bo'lgan uchun biz shu yan to'plashni hozir boshladik. Bu yil kuz uchun. Amaliyotda biz yan to'plashni ikki qatim yapolmaymiz, faqat bir qatimlam yilda. Shu yig'ilgan pul qarab turib, qaysi turlarga yordam qilamiz deganlarni bekitmoqchi. Bu bizga iltimos qilishni boshlasanlar bo'ladi. Facebook chiqargan uchurinchida iltimos qilishda nimalar lozimligini biz yozib qo'ydik ashyaga tafsil uchur bor. Shuni ko'rib, aloqalash uchurmi bor? Shu bo'yicha iltimos qilsanlar bo'ladi, iltimos qilishni boshlasanlar. Agar o'zinglarniki iqtisodiy ahvolini tasvirlab xat yozsanglar, xatning ichidagi bir qismini tanlab, men har qanday videolarda o'qib berishim mumkin, xuddi bugungi o'xshash. Albatta, qat'iy sizlarniki kimliklarga yetadigan uchurlarni demayman, ularni evitib turib deyman. O'qib beraman, o'qigan vaqtimda. Endi o'qish ma'rif fondi ostidagi turlarga ostida yordam qiladigan turlarni tanlash uchun biz bir 7 kishilik tanlash guruhi qurdik. Qurilib bo'ldi bu guruh. Bu guruhning qattiq nizomnomasi bor. Bu guruhning ichida Turkiya, Amerika ve Yevropadan bulup 7 adam var. Bu 7 adamdaki 4 adamdaki doktorluk ünvanı var. Ben belki okudum. Bula müstəşarı qıp bakkan. İzleyicil türde Uygurlar'ındaki aktif katılışıp bakkan, aktif kıvatkan, müstəşarı kılıçkı sahip tuşuduğun kişiler bula. İhtimal xəvranlarda bağdı. Ballarını okuşda kıyınçlık uçurgan ailelerine yardım kılış işiydi mi? Biz bir 4 kişilik grup kurup şu 16 ailenin şu 4 kişi grubu tanlagan. Biz bazılarını tekşürümüz. Biz özümüz bilmediğin ailelerine erdem öğretip, üydekilerle kürüşüp, üyünü kürüp ekip, zaten üyde kıyınçlık hakikaten bağımken, ballar bağımken, biz uçaklarda şu ailedeki aile boyunca resim düşüp öğretişini talep kılgan. O çimlik kapalı kılış için. Şimdi meniki bir yerde de koyduğum bir gepim, biz bu işlerini kelgüsü de müşük karındaşlar millet üçün yaramlı kişilerden bulup milletke hizmet kılıdı deganni ko'nglimizga pukib turib qilyapmiz mana ishlarni. Agar mushu yordamlarga erishishda samimiyati yo'q qarindoshlar bo'lsa, sizlardan millatga hech qanday foyda kelmaydi. Shu samimiy bo'la olsanglar, iltimos qilinglar, bo'lmasa qilmanglar. Biz baribir tepib olamiz sizlarga samimiy bo'lmay qolsanglar. Bu narsa burun bo'lgan. Tekshirdi biz agar bazı iltimaslarga jazm qilamisak, biz odamlarga tekshiramiz, ko'rishib. Şuna bu işler başlaq mağadı. Şu tekshirib, sayıştırib, bahalab, andikin bekitimiz. Hazır Uyghur Marif Fondu'na qancha pul yig'ildi bilmaymiz biz. Şuna qanchalik turlarga qaysi kishilarga yordam qilamiz deganlarning hammasini şu Uyghur Marif pulusiga yığılgan pulu qarab turib belgilaymiz. Bazı ahvallarda, mesela 8. ayda yan toplashda oxirlash bo'lib, keyin ba'zi qarindoshlar pul qo'shib birib qolsa Uyghur Marif Fondiga, shu vaqtda iltimos qilganlardan endi davomli tanlab yordam qilaveramiz. Biz buni qishdan boshlab qilib qo'yapmiz. Shu bu ishlarni men sizga deb qo'ydim. Bu ishlarni intayin muntazam yapmamız, uning ustida men bor, javobgarlik mening ustimda. Shu bilan sizga deb qo'ydim. Endi biz hozir qadar yordam qilayotgan turlarning ichida Yera Uyg'ur tili maktabi bunga 2021 yildan boshlab yordam qilyapmiz. Bu yil 2-yili. Biz o'qituvchilarniki to'liqlama maoshini beryapmiz. Bu maktabda o'qitish qilayotganlar maoshi intayin tuvan. U maoshlarni hozir Turkiyada jam beqish mumkin emas, oilasini beqish mumkin emas. Ashta boshqa biz azroq bir qismini qo'shimcha maosh qilib berib Hozir bu maktabda 10 sinf 268 o'quvchi, 7 o'qituvchi bor. Mushu 7 o'qituvchi bechoralar shunchalik oz maoshga Uyg'ur bolalari sirt qilib qolmasin, savodsizlik qilib qolmasin, o'qiyolmay qolmasin deb mushuni qilyotdi. Shularga biz azoq pul yordam qilyapmiz. Sarxillar ma'rifimi hozir 2-chi qarorni epmayapti. 2 qarorda o'qigan o'quvchilarning soni 34. Bu o'quvchilarni har jihatdan tarbiyalab,
dağınlık alim maktablarga kirishga tayyorlash ishini qilyotidi bular. Men bunun ichida bor maslahatchi. Aniki Uyg'ur Project Fondimi ikki qatimliq kursga yordam qilib kelyapmiz. Ondan keyin favqulodda ahvolda iqtisodiy qiyinchilik duch kelsa biz AQShda bor deb degilik endi. Biz AQShda turyapmiz bu turniki. Şuna bu o'quvchilar ichida yaqinda shu Turkiyadagi bir qism ilm fan musobaqasidek qiyin fanniy musobaqalarga qatnashib natijaga erishgan qarindoshlar bor. Shu Sarxillar ma'rifining to'r betida bu to'liq uchurlar bor, ko'rib olsanglar bo'ladi. Anikin Uyg'ur Yar fondining nima ishlarni qilayotganligi to'liq ularning bir to'r beti bor, ko'rib olsanglar bo'ladi. Men shularning hammasini biz bugungi videoni ostiga chiqarib qo'yaman, to'r bet adreslarni ko'rib olsanglar bo'ladi. Yani bir xabar Abdulla Ayub inimizniki ana til kitabıniki 4. ve 6. kısımları tayyor oldu. Yaqinda nashriyatga berildi. Bu to'liq o'tganda maslagimni degandim. Men ular ko'rsatib qo'yay. Resimlarni. Bu kitaplarga Uyg'ur Project Fondidan yordam qildik. Ondan başqa 5. kitapni kitap nimaga berildi? O nashriyatga, mingdonni bostirishga hozir besilyapti bu kitap. Ashta bo'lg'achqa bu pat yaqinda qo'llarga tegadi. Bu kitaplarning chiqishiga yordam qilish haqida Mavo Kaliforniyada ham bir fond jamiyati bor, Uyg'urlarniki. Uyghur Fondi onun ismi, Uyghur Foundation. Ben ularla görüşken ular şu ana til kitabını çıkarışqa $3750 berdi. O pulunu Uyghur Project Fondiga berdi. Biz kitabını çıkarışqa bir vatımız. Şu 5. kitabındaki pulusu aş puldan çıkarıldı. Uyghur Fondi'nin etmeye vatkan kırındaşlardan inimiz Kadircan ve Kasım Tumallar var. Sizlerge köpten köp rahmet bu işini kıgınlığa. Uyghur Fondi'ndeki ismimi sahavatçılar şeref tahtısına kirdi. Abetin dişini unutup kaptım ben. Uyghur Marif Fondi'ga teşkilatlar yani kısmı buladı. Biz olanın ismini şu şeref tahtısına kirgizimiz. Bu Uyghur Fondi'nin ismini şey kirdi. Şu an 5. kitap şu bir kaç gün içinde sizlerle yüz görüşürdü. Ondan başka Amerika'da bir danlıq general var. Xitayda 4 yıl tuğan, Xitay içini bildiğin, anikin Xitay'nın nurgun işlerini paş kılıp kitap yazıvatkan adam. Bu adamniki yakında yeni bir kitabı çıktı bektanlık. Kaydısız Uruş kitabının ismi. Bunun da Xitay hükümetindeki harbiy sahasida Amerika'nın yıkıtışı için qanday tayyorgarlik qilayotganligi tafsili bayon qilingan. Biz bu kitapni Uyg'urchaga tarjima qilib nashr qildirish uchun bu avtor bilan ko'rishdim men. Şu orqali nashriyat bilan ko'rishdim, nashriyat huquqini olish uchun. Ular bizga nashriyat huquqini beradigan bo'ldi. Hozir shu kelishim tayyorlanmoqda. Shunday qilib biz bu kitobni Uyg'urchaga tarjima qilib, rasmiy qonunli holda nashr qildirmoqchi. 500 dada bastırmoqchi. Undan burun bu kitobning mazmunini Uyg'urlar to'g'ri jurnaliga to'liq besib mangimiz. Shu masalani xabarlantirib qo'ydim. Xitoyni tushunish yo'lida tirishayotgan qarindoshlar o'qib ko'ngilamiz tantaslarni. Lekin eng oxiridagi bir narsa men sizlarga 1000 soatlik Uyg'urcha ochiq ovoz sondini qurish projekti to'g'riliq so'zlagan burun. Hatta bu to'g'riliq bir videomi chiqarib, bu ishning qanday qilsa bo'lganligini. Uniki ikki turi bor, birisi ovoz kirgizish, ikkinchisi ovozni tasdiqlash. İkisininki xasni qismi bo'ladi. Öz Turan degan bir qarindoshimiz tunugin Facebook'ga yangi ushur chiqadi. Hozir mush projektni tekshirib ekan. Uyg'urlarniki shu 1000 soatlik Uyg'urcha ochiq ovoz sondiniga bergan ovozi hozir 88 soat bo'libdi. Hozir buningga bu sondanda jami 64 saatlik ovoz bor ekan. Buning ichidan ovozniki uzunligi 100 soatdan oshgan bir 30 nechidek ovozlar bor ekan.
30 neçilik ovozlar bor ekan. Buning ichiga Uyg'ur tili kirolmabdi. Hozir 88 soatdek bo'libdi. Shunga mushuni bir yordam qilayotgan bo'lsanglar, buni pul ketmaydi. Bu haqsiz, bu ishni qilish haqsiz. Bir qancha minut vaqtinglar ketadi. tilim.org degan bizning tor betimizda mushto'liq uchur bor. Men mush uchurni yana mush bugungi videoni ostiga shu tor ulanmasini chiqarib qo'yaman. Ehtimol videoni topa olsam, men bizam qilgan video bor edi, shuni topa olsam shuni chiqarib qo'yay. Bo'lsa boshqa bir singlar mush yoqda bir yaxshiroq video ishlab, ashni qanday qildiganligi to'g'riliq. Ashni bir menga o'tib bersanglar, men YouTube'ga qayta chiqarib qo'ysam, mushni qilgan bo'lsak, buni Amerikadagi Mozilla degan shirkati qilyotdi bu ishni. Uyg'urlar uchun bu bir yaxshi ish. Uyg'urlarning ovozi tarixda saqlanib qolganligi haqidagi bir ish bu. Mushunga bir kuch qo'shib qo'ysanglar, faqat lamkin ozroq ovozinglarni chiqarsanglar bo'ldi yoki ovozinglarni chiqarishni xohlamasanglar, boshqa rekord qilib qo'ygan ovozni anglab, shuni tasdiqlab bersanglar bo'ladi. Ikki turning xosini qilsanglar bo'ladi. Bo'ladi, bugungi video misal uzalab ketdi. Orliqda sal ovozim ubdan chiqmay qoldi. Kechiringlar. Men o'zim bak agar to'qay yo'llarni jiq besib o'tgan endi bugungi holatga kelishimda ashta boshqa bugungidek kundimi mushtaq iqtisodiy qiyinchilik tufaylidan bir qism Uyg'ur farzandlariniki yaxshi tarbiya ko'rmayotgan ahvolni ko'rsam, men chidamay qolaman biroz. Şuna nişanı biraz sistemli qilaylik deb Uyg'ur Ma'rif fondini vujudga chiqardik. Bu bütün Uyg'urlarga tava, bizga tava emas, bütün Uyg'urlarga tava. Bu ishni qilayotgan qarindoshlarning hammasi fidoyilar, ular haq olmaydi ish qilsa, bekorga qiladi o'zining vaqtlarini chiqarib. Ashta bu boshqa millatga atagan biroz ko'ngli bor qarindoshlar bu ishga aktiv ovoz qo'shsanglar, shu sarxillar, nima saxovatchilar sharaf taxtisi orqali sizlarniki millat qilgan ishinglarning bir tarixiy rekord chiqib qoladi. Saqlanadi shu to'betida. Kelgusi avlodlar ko'ralaydi. Shunga mushqa bir kuchab qo'ygan bo'lsanglar. Bu damsa bugungi video shunchalik bo'lsin. Kelar qatim ko'rishishlik aman bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.